Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Achilov O'tkir Samiddinovich, O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti maktabgacha ta'lim fakulteti maktabgacha ta'lim nazariyasi va metodikasi kafedrasi assistenti. Bugungi mavzumiz maktabgacha yoshdagi bolalarda elementar matematik tasavvurlarni shakllantirish. Mavzumiz bo'yicha rejamiz bolalarda elementar matematik tasavvurlarni shakllantirish. Ikkinchi rejamiz reproduktiv va produktiv mashqlar. Uchinchi rejamiz tekshirish va baholash. Birinchi reja bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bolalarda elementar matematik tasavvurlarni shakllantirish usullari. Bolalarda elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishda tarbiyachi o'qitishning har bir usullarini, amaliy, ko'rgazmali, og'zaki, o'yin usullaridan foydalanadi. Usulini tanlashda bir qatorliklar mazkur bosqichda yechiladigan dastur masalalari, bolalarning yosh va individual xususiyatlari, zarur didaktik vositalarning mavjudligi va boshqalarni hisobga olinadi. Tarbiyachining metod va usullarni asosli tanlashiga har bir aniq holda ulardan ratsional foydalanishga doim e'tibor berib turishlari quyidagilarni ta'minlaydi. Elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishning muvaffaqiyatli shakllanishi va ularning nutqda aks ettirilishi. Tenglik, tengsizlik munosabatlari, buyumlarni soni, o'lchami, shakli bo'yicha idroq qilish va ajratish, natijaviy munosabatlar o'lchami yoki soni bo'yicha orttirish yoki kamaytirishni, analiz qilinayotgan obyektning miqdori, shakli, kattaligini umumiy belgi sifatida ajratish, aloqa va bog'lanishlarni aniqlash malakasi. Bolalar o'zlashtirilgan amaliy ish usullarini, masalan, qarshi qo'yish, sanash, o'lchash bilan taqqoslashni yangi sharoitlarda qo'llashga yo'naltirish va mazkur vaziyatda ahamiyatga ega bo'lgan belgilar, xossalar, bog'lanishlarni aniqlash, topishning amaliy usullarini mustaqil izlashga yo'naltirish. Masalan, o'yin shart-sharoitlarida belgilarning tartibi, almashinib kelishi qonuniyatlarini, umumiy xossalarni topishni o'rganish mumkin. Elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishda amaliy metod yetakchi metod hisoblanadi. Uning mohiyati bolalarning buyumlar yoki ularni o'rnini bosuvchilar, tasvirlar, grafik, rasmlar, modellar va hokazolar bilan ishlashning jiddiy aniqlangan usullarini o'zlashtirishga yo'naltirilgan amaliy faoliyatlarni tashkil etishdan iborat. Elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishda amaliy usulning xarakterli xususiyatlari quyidagilardan iborat. Aqliy faoliyat uchun asos bo'ladigan har xil amaliy ishlarni bajarish, didaktik materiallardan keng foydalanish, didaktik materiallar bilan amaliy ishlash natijasi sifatida tasavvurlarni paydo bo'lishi, eng elementar usulda sanash, o'lchash va hisoblash ko'nikmalarini hosil qilish, turmush, o'yinda, mehnatda, ya'ni faoliyatning har xil turlarida shakllangan tasavvur va o'zlashtirilgan harakatlardan keng foydalanish. Masalan, rasmdagi slaytimizda berilgan rasmlardan bolalar buyumlar orqali sanashlarni, shakllarni bir-biridan farqlarni, shakl ya'ni didaktik materiallardan foydalangan holatda bolalarga elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishimiz mumkin. Mazkur usul maxsus mashqlardan foydalanishni nazarda tutadi. Bu mashqlarni ko'rsatish uchun belgilangan material shaklida tashkil qilinishi yoki tarqatma material bilan mustaqil ish ko'rinishida topshiriq shaklida berilishi mumkin. Mashqlarni hamma bolalar bir vaqtda yoki bitta bola doska yoki tarbiyachining stoli oldida bajarishi yakka tarzda bo'lishi lozim. Hamma bolalar bajaradigan mashqlardan bilimlarini o'zlashtirish va mustahkamlashdan tashqari nazorat qilish uchun ham foydalanish mumkin. Yakka tarzda bajariladigan mashqlar ham o'sha vazifalarni bajaradi-yu, ammo ular bolalar faoliyatida yo'nalish oladigan namuna sifatida ham xizmat qiladi. Ular orasidagi bog'lanishlar vazifalarining umumiyligi bilangina emas, balki doimo almashinib kelishi, qonuniy ravishda bir-birlarini o'rnini bosishi bilan ham aniqlanadi. Hamma yoshdagi guruhlarda bajariladigan mashqlar o'yin elementlari, kichik guruhda surpriz moment ko'rinishida o'xshash harakatlar, ertak qahramoni va hokazodan iborat bo'ladi. Katta guruhlarda bunday mashqlar izlanish, musobaqa xarakterini oladi.
Mashqlar bolalarning yoshiga qarab qiyinlashtira boriladi. Ular bir necha bo'g'inlarda tashkil topadi. O'quv, bilish mazmuniga oid o'yin mashqlar muammo shaklida emas, ko'pchilik hollarda ularni bajarish uchun tasavvur bo'yicha harakat qilish, topqirlikni namoyish qilish, aqllilikni ko'rsatish talab qilinadi. Chunonchi, tarbiyachi kichik guruhdagi bolalardan har qaysi quyonni sabzi bilan siylashni taklif qiladi. Katta guruhdagi bolalardan esa doskada osib qo'yilgan kartochkadagi doirachalar nechtaligini aytishni, guruh xonasidan xuddi shuncha buyum topishni, kartochkadagi doiralar miqdori bilan guruhdagi buyumlar miqdorining teng ekanini isbotlashni taklif qiladi. Agar birinchi holda mashq shartli ajratilgan bitta bo'g'indan iborat bo'lsa, ikkinchi holda uchta bo'g'indan iborat bo'ladi. Rasmda ko'rsatilgan didaktik materiallarda bolalarda geometrik shakllarni bir-biridan farqlashni va nechta shakl borligini kichik va o'rta guruhlarda didaktik material sifatida foydalanishimiz mumkin. Kompleks mashqlar eng samaralidir, chunki ular dasturning har xil bo'limlariga doir masalalarni bir vaqtda bir-biri bilan birga hal qilish imkonini beradi. Masalan, geometrik figuralar kattalik, miqdor va sanoq bo'limlariga oid masalalarni bir vaqtda hal qilish imkonini beradi. Bu xil mashqlar mashg'ulotlarning foydali ish koeffitsiyentini oshiradi. Bolalar bog'chasida bunday xildagi mashqlar, ya'ni bir xil maqsadni ko'zlovchi va bir ma'noda amalga oshiriluvchi mashqlardan keng foydalaniladi. Bunday mashqlar tufayli zarur faoliyat usullari bajariladi. Sanoqni, o'lchashni, eng sodda hisoblashni egallash amalga oshiriladi. Ikkinchi reja bo'yicha gapiradigan bo'lsak, ikkinchi rejamiz reproduktiv va produktiv mashqlar. Reproduktiv mashqlar harakat usulini oddiy takrorlashga asoslangan. Bunda bolalarning harakatlari kattalar tomonidan namuna, tushuntirish, talab, nima qilish va qanday qilishni belgilovchi qoidalar shaklida to'la chegaralanishi mumkin. Ularga qat'iy ergashish ijobiy natija beradi. Topshiriqni to'g'ri bajarishni ta'minlaydi. Yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xatolarni oldini oladi. Mashqlarni borishi va natijasi tarbiyachining bevosita kuzatuvida bo'ladi. U ko'rsatmalar, tushuntirishlar bilan bolalar harakatini to'g'rilab turadi. Reproduktiv mashqlar shunisi bilan xarakterliki, ularda harakat usullarini bolalarning o'zlari to'la yoki qisman ochishlari kerak bo'ladi. Bu bolalarning mustaqil fikrlashini rivojlantiradi, ijodiy yaqinlikni talab qiladi, maqsadga yo'nalganlik va maqsadga intilishni shakllantiradi. Odatda tarbiyachi nima qilish kerakligini aytadi, ammo harakat usulini aytmaydi, ham ko'rsatmaydi ham. Mashqlarni bajarishda bola fikrlash va amaliy sinashlardan foydalanadi. Fikrlarni aytadi va ularni tekshiradi, mavjud bilimlarini ishga soladi. Ulardan yangi vaziyatlarda foydalanishni o'rganadi. Aqlliligi, topqirligini ko'rsatadi. Bu xil mashqlarni bajarishda pedagog bevosita emas, balki bilvosita yordam beradi. Bolalarga o'ylash va yana bir marta harakat qilishni taklif qiladi. To'g'ri harakatlarni ma'qullaydi. Bola ilgari bajargan shunga o'xshash mashqlarni eslatadi va hokazo. Bu yerda didaktik o'yin berilgan, ayiqchalarning o'lchamlariga qarab ularning uychalarini topish o'yini keltirilgan. Bolalar katta ayiqqa qaysi uy mos kelishi, kichkina ayiqqa qaysi uy mos kelishini o'zlari amalda bajarib ko'rsatishlari lozim bo'ladi. Elementar matematik tasavvurlarni o'rgatish va shakllantirish metodi mashg'ulotlarda har xil turdagi o'yinlardan, ularning alohida elementlardan, sujetli rolli, harakatli va boshqa usullaridan, surpriz momenti, musobaqa, izlash va hokazo. O'yin va didaktik boshlanishlarni kattalarning rahbarlik va o'rgatish